Hamma ya salom sizlar bilan. Bizning hamma. Ha, bugun men sizlarga mana bu ajdarxo mevasini qanaqa qilib yeyishni o'rgataman. Brat, buf qo'yib yuborasiz. Qo'limdagi meva tropik meva hisoblanadi va bu meva ko'p miqdorda foydali elementlarga ega. Meva o'zi turishi biroz g'alati, ko'rgan bo'lsanglar va bu Meksika janubi hamda Amerika markazida asosan yetishtiriladi, hozirgi kunda butun dunyoda tarqalgan. Tarqal. Hozirgi kunda O'zbekistondan topish juda ham qiyin, butun dunyoda tarqalgan bo'lsa ham. Nechto, boshladik. Endi yeb ko'ramiz sizlarni. Ketdik. Hello. It's me. A few moments later. Qisqa qilib aytishim mumkin, ko'rinishidan kivini oqi ko'rishingiz mumkin. Geometriyadan ham yaxshi o'qiganman, shuning uchun qoq markazidan bo'ldim. Va biz boshlaymiz buni yeb ko'rishdi. Avval o'rtasidan bo'lib olamiz, ochilishi oson bo'lishi uchun. Va buni yeb ko'ramiz. Wow! O'rtasi biroz nodonroq ekan qanaqadir. Ta'mi haqida qisqacha gapiradigan bo'lsam, Chalg'imaymiz. Ta'mi haqida qisqacha aytadigan bo'lsam, nok bilan kivini qanaqadir mix holatdagi ko'rinishga o'xshaydi. Tushunishingiz uchun oddiy qilinglar, nok bilan kivini aralashtiringlar, salat qo'yib, ichiga yogurtmi nimadir qo'shib yeb ko'ringlar. Tipa shunaqa ta'm beradi. Shunaqa. İkinci xil usuli mavjud, ya'ni bu tarafi pochoq bo'lsa, ikinci tarafdan buni pichoqsiz qanaqadir qilib ochish imkoni bormi deb o'ylasanglar, bor. Buning uchun men ko'rgan tutorial bo'yicha mash holatda olinadi. Olamam. Mana bu tarzda ochib olamiz. Ko'rishingiz mumkin, shu oddiy kivini oqi. Buni oq, sariq va qizil variantlari, ayrim joylarda qora varianti ham uchraydi. Bu qanaqadir bir balo deb nomlangan, nomini yozib qo'yaman. O'shunaqa kaktus mevasi hisoblanadi, inglizcha o'qiyolmadim. Yana bir qiziq ma'lumot, buni guli faqat tunda gullar ekan. Tundar badari keldi deyishadi-ku multfilmda. Shunaqa qisqacha qilib aytganda, bo'ldi, olinglar, mana shuni yeb ko'ringlar sizlar. Buni ajdarxo mevasi ko'rinishidan bir yaxshi, muloyimga o'xshab ko'ringani bilan ajdar muloyim ajdar bo'lishi mumkin. Ko'pchilikda allergiya qo'zg'atishi mumkin ekan. Bu kam ko'rilgan, lekin hamma mevalar kabi kimgadir yoqadi, kimgadir yoqmaydi. Bugungi qisqacha videomiz shulardan iborat edi va sizlar bilan keyingi videolarda ko'rishguncha deb qolaman. Rachutam haqlan qichyapti-da, allergiyasi bor, normalmi kelish qilib? Bo'ldi, hozir nasi toshadi yuzga. Sağ ol. Keyingi videoda Atxamjonni nima yemoqchiligini ham yozib qoldingiz. Ha, kommentariyada yozib qoldiringlar, like bosinglar va mono mikrofonni menga sovg'a qilgan APG do'koniga katta rahmat aytaman. Parking, mana ko'ramiz, sovg'a qilishlar.